Assalomu alaykum, yana bir bor ushbu videoni tomosha qilgan barcha-barchaga kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Qiziqarli jumboq va savol topishmoqlarga siz ham javob topishga harakat qilib ko'ring. Yoki javob topa olmasangiz, kommentariyalarga o'qib chiqing, to'g'ri javoblarni ko'rib, o'zingiz ham bilmagan narsangizni o'rganishingiz mumkin. Kechagi berilgan savolimiz shunday ediki, ko'rganmiz, ilonlarni ko'z tashlaganini ko'rganmiz. İlonlarga o'xshab qurbaqalar ham ko'z tashlashar ekan. Lekin biz uni ko'rmaganmiz. Savol shunday edi, nima uchun biz uni ko'rmaganmiz yoki ko'rmaymiz? Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Ajoyib qiziqarli javoblar berdi. To'g'ri javoblar ham bo'ldi. Lekin shu to'g'ri javoblar ichida birinchi bo'lib Fast Action kanali to'g'ri javob yozdilar. Qurbaqalar o'z ko'zlarini yeb qo'yishadi. Haqiqatan ham shunday edi, to'g'ri javob. Qurbaqalar ko'z tashlashar ekanki, lekin ular o'zlari yeb qo'yishar ekan shu ko'zlarini. Shuning uchun biz ularni ko'rmas ekanmiz. Lekin buni olimlar tekshirib ko'rishgan, haqiqatan shunday bo'lishi. Shunday. Qolganlarga ham rahmat, javob yozganlarga. Bugungi beriladigan savolimiz ham shu jonzotlar haqida. Bilamizki, quturish kasalligi insonlarda, hayvonlarda uchraydi quturish kasalligi. Lekin bir shunday hayvon bor ekanki, jonzot bor ekanki, u ularning immuniteti juda kuchli bo'lganligi sababli bu kasallikdan ozod desak ham bo'lar ekan, bu kasalga chalinmas ekan ular. Nima deb o'ylaysiz, bu qaysi hayvon bo'lishi mumkin? Javob yozinglar, kutib qolamiz. Barchaga katta rahmat. Agar kimdan-kim to'g'ri javob yozsa, ertaga video chiqarib e'lon qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting, bundan-da qiziqarli jumboq va topishmoqlar halol bo'ladi.